bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah robbil oliyin assalomu alaykum va rahmatullohi azizlar aziz hamyurtlar sihat salomatlikda omonlikda yana bir xayrli amal ustida xursandchilikda sizlar bilan yana bir bor uchrashib turganimizdan juda ham xursandmiz ko'rib turganingizdek biz buxoro shahridamiz azizlar buxoroga yurak amri loyihasining tashrifi doirasida yodingizda bo'lsa biz peshku tumaniga safar qilgandik peshko'l tumanidagi juda ko'p oilalar qatori bir beva ayolning yetim qizi bilan kechirayotgan ayanchli hayotini siz guvohi bo'lganingiz yodingizda bo'lsa o'sha o'n to'rt yashar qiz kasalvand onasini dalaga chiqib ishlab boqayotgan edi juda ko'pchilik qatori bu hayotiy voqea bizni ham qalbimizni darziga solgan edi xursand bo'lganimiz bunga befarq bo'lmaganlar shu oilaga yordam bermoqchi bo'lganlar juda ko'pchilikni tashkil qildi hattoki xabaringiz bor u oilani o'zlarini vatanlari o'zlarini boshpanalari ham yo'q edi Buxoroli hamma befarq bo'lmaganlardan barcha yurtimizdagi saxiylardan ihson qilganlardan yordam ayamaganlardan hammalardan minnatdorimiz. alloh rozi bo'lsin va bir yaxshi xabarni aytmoqchiman biz peshko tumanidan ularga bir yangi hadiya qilmoqchi edik lekin alloh imkoniyatimizni alhamdulillah keng qildi buxoro shahrining o'zidan ikki xonali uy olib uni chiroyli ta'mirlab yangi uyni ularga hadiya qilish imkoniyati lekin odatiy uyni topshirish ssenariysidan birozgina bugun chetlashganmiz azizlar bir ibratli voqeaga hozir guvoh bo'lishingiz mumkin toki bu ayolni hozirgi qiladigan mardligi hozirgi qiladigan ishi juda ko'pchilik uchun namuna bo'lsa ibrat bo'lsa ajab emas marhamat jon bolam ehson qiling yla ehson qiling rahmat rahmat ayla ilohi omin qdbarcha yaxshi niyatlarga ollohni o'zi yetmasin omin rahmat u ayolni o'zlari berdilarmi bu pulni onaxon sizga ham rahmat chiroyli o'ynab berganingiz uchun alloh rozi bo'lsin sizdan ham aziz yurtdoshlar mana o'zlari nochor <laughs> bo'lib turib shu pulga kerak bo'lsa vaqti kelganda zor bo'lib turib ham atab berdilar qoyil qolish kerak ibrat bo'lsin hammamizga alloh rozi bo'lsin assalomu alaykum kelin yaxshimisiz yaxshi o'tiribsizlarmi tuzukmisizlar tanijoningiz somi uydagilar yaxshimi siz yaxshimisiz keling manab bu yoqqa chiqing mana bu yerga chiqing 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 siz hiqing siz chiqing mana bu yerga o'tiring qizim o'tiring yaxshi o'tiribsizlarmi tuzuqmisizlar uydagilar yaxshimi siz yaxshimisiz otingiz nima e sizni fazilat fazolat fazolat man siz man uyizga uh, borganimda aytdilarmi onangizlar kelib ketganimni salomimni yetkazdilarmi subhanalloh sizni uh, o'sha kuni juda ko'p ta'rifinizni onangizlardan eshitdik uh, biz ochig'i uh, nima deydi o'zlarimizni ham farzandlarimiz bo'lganligi uchun juda qalbimiz larzaga keldi bo'layotgan ishdan i̇şte, endi siz hozir hali tushunib yetmasangiz kerak mana onangizlar tushunib aytadilar ota ona bo'lgan insongina uh, bu hisni bu dardni his qiladi farzandi faqatgina yaxshisini bo'lishni xohlaydi farzandi qiynalishni xohlamaydi ota ona yemasdan yedirib kiymasdan kiydiradi ota ona biz o'sha kuni ollohdan so'ragan edik onajoningizni oldilariga borganimizda ya robbiy ollohim shu onajonimizga ham xonadonlarga baxt bergin duolarni ijobat qilib baxtu saodat 'sha niyatlarini ijobatini bergan shu farzandlar rohatini ko'rsinlar degan edik kayfiyatlaringiz yaxshimi qiynalmayapsizmi paxta terimlari bilan subhanalloh uh, biz biroz yolg'on ishlatib sizni bu yerga olib keldik xafa bo'lmaysiz chunki <laughs> uh, aytsak kutilmaganlik uh, bir qanaqandir uh, et, shukuhi bir xursandchilik yo'q bo'lib qolar edi agar aytib esizda bo'lsa shu xonadoningizga bugun borishganida sizni oldingizga bir onaxon kelib sizdan sadaqa so'radilar esladizmi biz buni uyushtirgan edik o'shanda siz ularga yarim kun ishlagan pulingizni hammasini ehson qilib sadaqa qilib berborsiz bu bizni o'g'lim kasal edilar o'zim qancha odamlar manga yordam qildi man ham yuragim bo'lmaydi ikkita narsam bo'lsa shu bittasini bir kishiga beraman agar so'rab kelsyimnima qilmaydi olloh ber deydi o'shaubhanlsubhanl bu hammamizs man eshitib juda yam ta'sirlanib ketdim o'zi paxta terish juda yam qiyin bilasizlar yarim kun davomida tergan paxtalariga o'n besh ming so'm pul ishlagan ekanlar shu pulni bersangiz mana shu sizni onaxonga bergan puliz mana mələ o'n besh ming so'm ollohni va'dasi bor bu haqda man sizga borganimda ham aytgan edim ehsonning mukofoti faqatgina ehsondir deydi alloh taolo inshaalloh biz sizni oldingizga gələm, borganimizda qaysidir ma'noda va'da berib kelgan edik va allohdan juda judayam iltijo qilib edik shu vadamizn ustida turishlikni alloh nasib qilgan shunga imkoniyat bergan yaxshilarni yondashtirgan bizlarga safimizni yaxshi insonlar bilan to'ldirgin imkoniyatimizni keng qilgin degan edik alhamdulillah alhamdulillah shu kunga yetib keldik mani ichimda yuragim otilib ketadi degan deydigan darajada hozir hayajondaman ochig'i chunki bir mo'minni bir mo'minani qalbiga xursandchilik olib kirish ortida qanchalik ollohni roziligi yotganini biz bilamiz pay'ambarimiz sollalohu alayhi vasallam bir mo'minni mo'minani qalbiga xursandchilik olib kirish go'yoki bir kahbatullohni bunyod etish barobarida ajru savob egan deganlar mana shu bergan pulingizni ehsoningizni mukofotini men hozir sizga topshirmoqchiman Allohdan so'ragan edingiz mana shu buxoro shahridan ikki xonali go'zal uy sizga Allohdan hadiya. muborak bo'lsin muborak bo'lsin tabriklaymiz bir voqea bo'ldida bitta uy topdik biza topdikda o'sha egasini qidirib topdik o'zlari bilan gaplashaylik degan maqsadda buxoro shahrida ekanlar go'zal uy chiroyli biz aytdikki shu uy sizniki ekan shuni biz bir yetim farzandga beva ayolga olib bermoqchi edik ehson qilib ollohni yo'lida xolis agar imkoniyat bo'lsa ozgina narxini tushirib bering dedik shunda u kishi juda og'ir kasal ekanlar v bilan og'ir betop bo'lib yotgan ekanlar bitta gapirsalar o'nta yo'talardilar bizni urushib berdilar sizlar ehson qilayotgan bo'lsanglar manda nima ayb dedilar ehson qilayotgan bo'lsanglar o'zinglar uchun ehson qilyapsizlar men narxini tushirib bermayman de biz hayron qoldik xafa ham bo'lganimiz yo'q bo'ldi bo'ldi akajon rahmat deb telefonni qo'yib qo'ydik uy topilish qiyin masala bo'lmadi uy topildi ham biz uy sotib oldik ham oradan o'n kun vaqt o'tdi o'n kun o'tgandan so'ng bizga telefon bo'ldi ko'tarib gaplashsak o'sha kishi ayollari biz xabarimiz bor edi ming bor uzr dedilar agar yo'q demasanglar mumkin desanglar o'sha uyni sizlar bir beva ayolga bir yetim farzandga so'ragandinglar erim vafot etdilar shuni agar ruxsat bersanglar aytgan narxinglarga beraman de biz uy olib bo'lgan edik bu voqea man uchun juda yam katta ta'sir qildi chunki aynan hozirgi kunda azizlar juda ko'pchilik bevaqt olimda ko'z yummoqda kasallik sabab boshqa ayniqsa boshimizga sinovli kunlar kelganda bu dunyoda qolib ketgani uchun oxiratda javob berishimiz borligini unutmang lekin berganingizni inshaalloh oxiratda allohni qo'lidan qaytarib mana shu uyni bunyod bo'lishida shu uyni bor bo'lishida shu uyni bularga hadya bo'lishida xizmat qilgan hamma hammadan alloh rozi bo'lsin kelijon xursandmisiz bir duo qiling doim shu umlarizni xudo uzun qilsin shu bachalarigiz bachalarizni doim uzrini ko'ring rohatini ko'ring nimaiki shu manga niyat qilib be bergan bo'lsangiz mandan qaytmasin shu ollohdan qaytsin sizlarga shu nimalardan o'tib ketaylik kasalliklardan omin omin shu dunyomiz tinch bo'lsin edi hech kim kasal bo'lmasin doim sog' bo'lingoh qizingiz uchun ham bu orzu qilib kutilgan kun a tushko'ryapman shekilli Subhanalloh. biz o'sha kuni sizni ko'rmagandik juda ham xohlagandim sizni bir chiroyli hayot kechirib bir boshqa qizlarga o'xshab maktabga yaxshi borishigizni yaxshio'qishingizni bir kelajak uchun o'zingizga foyda bor qo'yishingizni chunki ertangdi inshaalloh bir xonadon chiroyli bekasi bo'lasiz qiz bola baribir uh, tani joni uh, bar sog'ligi bu juda katta katta kerakli bo'lgan ne'matda u ota ona qizini baribir uzatgandan so'ng u ona bo'ladi endi siz o'n to'rt yashar qiz dalada ishlab yurgan o'n to'rt yashar qiz onasini boqayotganini tasavvur qilganimdan so'ng o'sha kuni ayniqsa sovuq edi u chang to'zonli dalada biz onangizlar bilan suhbat qurganimizda shu qalbimizdan yuragimizdan niyat qildik inshaalloh xudo xohlasa shu qizni shaharga olib kelamiz deb alloh rozi bo'lsin hammamizdan xursandmisiz xursandman men sizdan bir narsani iltimos qilaman shu beg'ubor begunoh qalbingiz bilan bizni duo qilib turing namozlaringizda duo qilib turing onajoniniz aytdilar ibodat qilamiz dedilar ilohim umrlarini uzoq qilsin manga kim shu yordam bergan bo'lsa mandan qaytmasin iloim xudodan qaytsin ilohim xudojon xudo ko'rib o'tiribdi hamma sizlari xudoyi mehribon qani ham ikkovmiz o'tiversak deyman qizimga hay onajon yuragimni ko'taradi biron ko'ngilli bo'lamiz ona deydi katta bo'lsam o'zim olib beraman deydi qizim mani ko'nglimni ko'tarib o'tiradi olloh meni doim eshitadi shu namozlarimga aytaman doim xudojon man ham yo'limni bir och deyman shu manga kim yordam berayotgan bo'lsa shularni <laughs> ham xudo ilohim mandan qaytmasan o'zingdan qaytsin deyman allohimga shu yuragimga gapim ko'p aytib bilmayapman seni shunday gapholar <laughs> hammasini ta'virlab berolayman Mmm. yeah